Dinimiz yoshlarimizni tarbiyasi bobida aytadilar ki, birinchi bo'lib bolalarga tarbiya berish bobida Rasulimiz alayhissalotu vasallam ko'rsatma berdilar. Abi Rafi radhiyallohu anhu aytadilar ki, "Qultu ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Lil walidi alayhi haqqun ka haqqin alayhim." Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bolalarimizni ham bizda haqqi bormi? Bizni ham ularda haqqimiz bo'lgani kabi deb bir ota so'radi-da. Rasulimiz aleyhisselam aytdilar ki, "Na'am" dedilar. "Ha, bor. Bir nechta haqlari bor." Endi bu hadisda shuni aytibdilar. "Haqqul valadi alal validi an yuallimahu al-kitabata was-sibahata war-ramya wa an yu'addibahu tayyiban" dedilar. Ravohi imomi Bayhaqi. "Ha" dedilar payg'ambar rasul. "Bolani senda haqqi bor. Birinchisi ota, bolaning otadagi haqlarini birinchisi unga kitobatni o'rgatsin, yozishni ilmda o'rgatsin." Birinchi o'rgatadigan narsa shu bolamizga. Ilm, kitobat. Bolamizni tili chiqqanda birinchi o'rgatadigan narsa kalima Allohni tanitish bo'lishi kerak. Internetda bittasi bolasini birinchi tili chiqqanini ijtimoiy tarmoqqa tarqatib huzur qilyapti. Bolani endi tili chiqqan ekan, "Meni bolam gapiryapti, ko'ringlar" deyapti-da bolasini olyapti, bola bo'ralab so'kinyapti. Birinchi tili chiqqanda otani o'rgatgan narsasi so'kinish bo'ldi. Birinchi tili chiqqanda agar la ilaha illalloh degan kalimani o'rgatsak edi, bolaning qo'lida jannatning kaliti bo'lardi. Chunki la ilaha illalloh miftahul janna. La ilaha illalloh jannat kaliti. O'rgatishni qarang, nimani o'rgatyapti? So'kinishni o'rgatyapti. Rasulimiz alayhissalom bolaga kitobatni o'rgating deyaptilar. Kitob yozish, ya'ni kitobat degani yozish, chizish, ilm, ma'rifat o'rgatinglar. Ana bundan keyin sibaha, suzishni o'rgatib qo'yinglar. Jismoniy baquvvat bo'lishlik uchun varamya va kamon otish o'z davridagi inson uchun kerak bo'ladigan narsalarni aytayaptilar payg'ambarimiz alayhissalom. Va uni juda chiroyli, pokiza narsalar berib tarbiyalash ham bolani sendagi haqqi dedilar. Chiroyli tarbiya qilish. Demak, bolamizni jismonan baquvvat bo'lishligiga ham e'tibor berishimiz kerak ekan. Ularni suzishga, ya'ni jismoniy baquvvatligiga e'tibor berib, holini chiroyli qilib borishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Kasbi kamollik qilishligimiz, ularga bir kasblarni o'rgatishligimiz kerak. Albatta, ilm deganimizda azizlar, diniy, dunyoviy ilm hammasi kerak. Hammasi kerak. Bolalarimizni ertaga shu kelajak biziki azizlar. Bolamiz ertaga yurtiga, vataniga xizmat qilishlik uchun bir kasblik, bir hunarlik bo'lishiga e'tibor berishimiz kerak. Musulmonlar hammadan g'olib bo'lish kerak. Biz meditsina deganda maqtanamiz Ibn Sino bilan. Matematikada maqtanamiz Al-Xorazmiy deymiz, Ulug'bek Mirzo deymiz, maqtanamiz. Adabiyot bobida adabiyot sultoni Navoiy hazratlarini gapiramiz. Dinimizda Imomi Buxoriy, Imomi Termiziy, Imomi Moturidiylarni gapiramiz. Gapiramizda azizlar, necha yildan beri gapiramiz. Endi ularni o'rinbosarini chiqarishimiz kerak. Ayniqsa bugungi kunda musulmonlar yashaydigan o'lkada haligacha Ibn Sinodagi mashhur ulamolarni chiqara olmasligimiz biz uchun uyat bo'lishi kerak. Hozirgi kunda ayniqsa men mubolag'asiz aytaman azizlar, hammangiz zakiy odamsizlar. Bugun bizni diyorimizdagi ilmga e'tibor boshqa biror diyorda yo'q. O'qishlarimizdagi imkoniyat, bu yaratilayotgan sharoitlar, maktab, kollejlar, oliy o'quv yurtlari, hamma imkoniyat bor. Faqat bolamizni o'qitishimiz kerak. O'qitib, olim qilib, yurtiga, vataniga xizmat qiladigan buyuk bir inson qilishga harakat qilishimiz kerak. Buning uchun hamma mas'ul, hamma harakat qilish kerak. Ertaga toki biz musulmonlar boshqalar qo'liga qarab qolmaylik. Boshqalar bizning ustimizdan hokim bo'lmasin. Shu yurt, shu vatan mustaqil hammamizniki. Kelajak uchun bolalarimizni
yaxshi bir inson bo'lishligi uchun ularni ilmli, ma'rifatli qilishimiz kerak. Bolalarimizni o'qishlariga e'tibor berib, o'zimiz borib, o'rganib, nima o'qiyapti, nima qilyapti, nima o'rganyapti, qanday hunar qilmoqchi, bu narsalarni ham bir e'tiborga olib turishimiz kerak va farzandlarimizni juda ham ehtiyot bo'lgan holda azizlar yonida yurgan do'stlaridan bugun ehtiyot bo'lish kerak. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle bir acayip hadis aytgan ekanlar, qarang. Aytadilar ki: "Masalul jalisu salih ve su." Ya'ni salih odam bilan do'st bo'lishu, yomon odam bilan do'st bo'lishni o'rgatyaptilar. Zarbul masal qilyaptilar ki, yaxshi ham suhbat bilan yomon ham suhbatni misoli deyaptilar Rasulimiz Aleyhisselam. Xuddi mishki ambar sotuvchi bilan temirchini bosqoniga o'xshaydi. Yaxshi ham suhbat mishki ambar sotuvchisiga o'xshaydi, yomon ham suhbat temirchini bosqoniga o'xshaydi deb. Bu orqasidan aytayaptilarki, chunki mishki ambar sotuvchi atiridan sovg'a qilish yoki undan sotib olishingiz hech bo'lmasa uni xushbo'yidan bahra olishingiz imkonini beradi. Atir sotuvchini oldi o'tirsangiz, mayli atir sotib olmang, sizga hadya bermasin, lekin hididan rohatlanasiz-da. Endi yomon suhbatchini o'sha bosqonga o'xshatyapti. O sizga hech narsa zarar keltirmasa ham hididan qiynalasiz, ko'mirdi hididan. Demak, bolamizning yonidagi do'sti mushk ambar sotuvchisiga o'xshaganmi yoki temirchini bozxoniga o'xshaydi? Mana buni qarash kerak. Maqtanyapti yoshlar. Meni dedi 4000 ta do'stim bor dedi. 4000 ta. Otaxonlarimiz 70-80 ga kirib, 2 ta 3 ta do'stdan boshqa do'st topa olmaganlar. Ulpati ko'p. 4000 ta do'stim bor deyapti bittasi. Yo'q, qanday 4000 ta do'st desa, u hali ijtimoiy tarmoqdagi do'stini aytayapti. U ko'rmagan o'zi. Shuni do'st deyapti. Shular bilan maslahatlashyapti, shular bilan gaplashyapti, shular bilan ovora. Uning ichida hali biz Rasulimiz alayhissalom aytgan temirchini bozg'oniga o'xshagan qanchasi bor. Shuning uchun bugun bolalarni nihoyat darajada ehtiyotini qilib, ularni kim bilan suhbatlashyapti-yu, qaysi holatda turganini ham bilib turishligimiz kerak bo'ladi. Bolalarimizni tarbiyasiga yaxshiroq e'tibor berib, ilmiga, ma'rifatiga azizlar e'tibor berishimiz kerak, taqvosiga e'tibor berishimiz kerak. Bugun juda ham avvalgidan ko'ra qiyin bir zamon rivojlanyapti. Albatta internet olami yoki boshqa rivojlanishlar bir tomondan yaxshilik olib kelsa, ikkinchi tomondan ehtiyot bo'lish chorasini ko'rishni ham ogohlantiradi. Ham ne'mat bo'lishi mumkin, ham balo bo'lishi mumkin. Agar bolamiz diniy nuqtai nazardan diniy ilmni egallab, dinni yaxshi mukammal egallab ketayotgan bo'lsa, bun bilan aldanib qolmang. Ko'rib qo'yish kerak. U kimdan o'rganyapti shuni? Nima qilyapti u? Internetda birorta bir noto'g'ri aqidaga kirib qolmadimi? Bolamizga yaxshilik qilaman deb yomonligiga sababchi bo'lib qolmadikmi? Bugun bunaqa beodoblikni ham ko'ryapmiz. Hali hech narsa o'qimasdan turib yurtning eng katta allomasini haqorat qilayotganlarini ham ko'ryapmiz. O'qigan bo'lsa 4 ta kitob ham o'qimagan. O'zini ona tilida o'zini tarjima holini ham yoza olmaydi o'sha bola. Lekin o'tirib yurtning eng katta ulamosini sen munofiqsan, sen adashgansan deb bemalol yotibdi. Nima uchun degan savolni bermaydi. Chunki uni nazdida o'sha nariga u eshitgan internetdagi ustozi haq. Yolg'iz ko'rmayapti, gaplashmayapti. Ana bu narsani biz ehtiyotini qilmasak bo'lmaydi azizlar. Yoshlar mana shuning orqasidan ketib qolyapti. Bugun men aytaman, nimani qilaylik desa, mana O'zbekiston musulmonlari idorasida har biror marta bo'lmagan narsa, kol markaz degan narsani ochib qo'yilgan. Telefonda 24 soat savol bersa javob beryapti. Qanaqa fatvo kerak, savol. Bir nechta telefon bilan o'tirib javob beryapti. Saytlarimiz yuryapti. Hisoblasang, minglab odamlar savol beryapti. U yerda o'shining mutaxassislari, shuning ichida turgan ulamolarimiz qo'llarida kitoblari bilan o'tirib Allohdan qo'rqib taqvo bilan javob beryaptilar. Imomni oldiga kirib so'rasin masjid imomlarini, nima savollari bo'lsa. Ana shunday qilib qilish kerak. Internetdagi holatdan juda ehtiyot bo'lish kerak. Albatta,
Ben internette kim çıkıyor ki bu sahamız hata diye bahçe emas mı? Allah beni keçirsin. Doğruları var, cankiyar ustazlar var. Hammaları bu şey şu payet keçe adamları doğru yolge çakırıp kiletkeni kanca Allah onların barakasını versin. Umrige, rızkige, ilmige barakat versin. Lekin biz bilmeydik an, siz ata boptur bilmeydik an. Yok ki kana kadar bir gruplarına cahilemi alıp balalarımız adaşıp kalmasın diye korku yapıyoruz. Çünkü o adaşıp kalmasın diye onu kendi doğrulaş anca müşkül bulur. Haliye ayetken yapımız buladı. Otasından hüccet dalıp kılıp oturur oradı. Sahih mi diyor? Bana bunu ihtiyatını kılışımız gerekiyor.